Va nihoyat 3-mavsum sovrin qo'lga kiritildi. Ha do'stlarim, kecha Saudiya Arabistoni chempionati musobaqasi doirasida Al Nasr klubi Damak klubiga qarshi maydonga tushdi va 4-1 hisobida mag'lub etib 3 ochkoni qo'lga kiritdi va nihoyat 3-mavsumda chempionlikni qo'lga kiritmoqda. 3-mavsumda deganda bu Al Nasr klubi uchun emas, adashmasam ushbu klub 20-marotaba ushbu sovringa ega chiqdi. Lekin bu yerda gap kim haqida ketayotganligini menimcha juda ham yaxshi tushunib turibsiz. Gap sizlarning sevimli futbolchingiz Cristiano Ronaldo haqida ketmoqda. Va ushbu klubni chempionliklar va sovrinlar bilan emas, aksincha Cristiano Ronaldo bilan eslashadi. Chunki Cristiano Ronaldo bu boshqa daraja. Uning shaxsiyati ba'zi joylarda kerak bo'lsa jamoaning darajasidan da ustun bo'lib ketmoqda. Va hattoki Cristiano Ronaldo o'yindagi ikkinchi golini, dublini amalga oshirib maydonni tark etganidan keyin ham e'tibor bergan bo'lsangiz, maydon qolib, bo'lib o'tayotgan bahs bir chetda qolib, barcha kameralar unga qaratildi. Chunki bu yerda Ronaldo futboldan-da, ushbu bahsning taqdiridan-da desam biroz noto'g'ri bo'ladi, chunki ushbu bahsning taqdiri muhimroq edi, chunki Ronaldo chempion bo'lardi. Xullas, maydondagi futbolchilardan va maydonda bo'lib o'tayotgan ishlardan-da ko'ra Ronaldoning darajasi muhimroq ekanligini aynan mana shu Ronaldoga qaratilgan kameralar yana bir bor tasdiqladi. Va umuman olib qaraganda keling ochig'ini tan olaylik. Saudiya chempionatini ham aynan Ronaldo sababli kuzatyapmiz va u haqida gaplashyapmiz. Karim Benzema uchun emas, Neymar uchun emas. Albatta Neymar u yerdan ketdi. Neymar o'sha yerda to'p tepayotgan vaqtlarda demoqchiman. Kante, umuman boshqa yulduzlar uchun emas, aynan Ronaldo uchun kuzatyapmiz. Agar mening gaplarim noto'g'ri bo'lganida siz bilan men Saudiya Arabistonini emas, MLSni, ya'ni Amerika chempionatini, Leo Messi, Luis Suarezlar to'p surayotgan chempionatni kuzatardik. U yerni esa kuzatmayapmiz, hattoki Messi uchun ham. Chunki Ronaldoning darajasi va uning shaxsiyati ustun. Menga ishonavering. Dunyodagi har qanday futbolchi va har qanday sportchidan da ustunroq. Albatta futbol o'ynash darajasi, qaysi biri mahoratliroq, Messi yoki Ronaldo, bu masala boshqa. Biz hozir umuman butun dunyodagi e'tiborni o'ziga qaratish to'g'risida gapiryapmiz. Mayli, mavzudan chalg'imaymiz. Ronaldo va nihoyat ilk sovrinini qo'lga kiritdi. Al Nasr klubi safidagi va ko'z yoshlarini tiyib tura olmadi. E'tibor bering. Yevropa chempionatini qo'lga kiritgan, klublar o'rtasidagi jahon chempionatini qo'lga kiritgan va Yevropa Chempionlar Ligasini 5 marotaba qo'lga kiritgan, 5 marotaba oltin to'pni qo'lga kiritgan futbolchi Saudiya Arabistoni chempionligini qo'lga kiritganidan so'ng quvonch ko'z yoshlarini tiyib tura olmayapti. Bu nimadan dalolat beradi? Kechirasizlar, bu nimadan dalolat beradi? Bu Ronaldoning hali ham sovrinlarga chanqoq ekanligini, hali ham futboldan ko'ngli to'lmaganligini anglatadi. Izlar, bu ketishda Ronaldoni yana 4 yil, 5 yil maydonlarda kuzatamiz. 41 yoshda bo'lishiga qaramasdan. 41 yoshli futbolchi. Bu yoshda uning tengqurlari qorin qo'yib choyxonada Polovxon to'rani paqqos tushirib yotadi. Wayne Rooney, Wesley Sneijder, assalomu alaykum. Ronaldo esa hali ham atlet. Hali ham janglarga, chaqiruvlarga to'ymayapti. Ushbu mavsumda ham 36 marotaba maydonga tushdi Al Nasr safida. Adashmasam 27 marotaba gol urmoqda. 41 yoshli futbolchi, aqlga sig'dirish qiyin. Va motivatsiyaga e'tibor bering. Qayerdan topib olyapti shuncha motivatsiyani? Qoyil qolmasdan boshqa iloj yo'q. Hozir men ta'kidlab o'tganimdek, Ronaldoning kechagi holatidan kelib chiqib shuni aytishimiz mumkinki, bu futbolchi yaqin 4-5 yil ichida kurashlarga va chaqiruvlarga to'ymaydi.
Ming afsuski, menimcha jahon chempionatida u mingtalik davondan o'ta olmasa kerak, chunki jahon chempionatida 10 ta gol urish ham bilmadim, bu haqiqatga ancha to'g'ri keladigan narsa emas. Umid qilamizki, jahon chempionatini to'purarlik poygasida birinchi o'rinda yakunlaydi va jahon chempionatini qo'lga kiritish tarafdorimiz ham. Chunki futbolni Ronaldo oldidan qarz bor. Cristiano Ronaldo futbol uchrashuvlarini boshqa darajaga olib chiqqan shaxs va shuning uchun futbolni, katta futbolni, jahon futbolini uning oldida qarzi bor. Va ertakning yakuni menimcha jahon chempionligi bilan yakunlansa juda ham chiroyli yakun bo'lgan bo'lar edi. Chunki katta ehtimol bilan bu Cristiano Ronaldoning eng oxirgi jahon chempionati. Katta ehtimol bilan emas, bu 100% bo'lsa kerak. Chunki keyingi jahon chempionatida u 45 yoshda bo'ladi. 45 yoshda esa menimcha u terma jamoaga chaqirilmasa kerak. Mening shaxsiy fikrimcha bu uning uchun eng oxirgi jahon chempionati. Shu sababli umid qilamizki, u jahon chempioni bo'la oladi va boshlangan ertakning yakunini mana shu tarzda juda ham chiroyli qilib yakunlaydi. Hozircha esa Ronaldoning ilk sovrini bilan uni tabriklab qolamiz An-Nasr safidagi. Va savollar bo'lishi mumkin, nima uchun bahs haqida gapirmading? Uchrashuv haqida gaplashiladigan gapning o'zi yo'q. Bu yerda Ronaldo bo'lmaganda hozirgina ta'kidlab o'tganimdek, bu bahs haqida hozir gaplashmayotgan bo'lardik. Shunchaki haqiqatga tik qarang. Shuning uchun bahsda bo'lgan voqealar, hodisalar bu Ronaldo turganida keyingi etapga o'tib ketadi. Qolaversa bu yerda chempionlik masalasini gaplashdik. Ronaldo haqida albatta tabiiy ravishda. Shuning uchun rozi bo'lasiz. Umid qilamanki, ushbu dasturimiz sizlarning 10 mingta layklaringizga arziydi. Dasturimiz bosh homiysi mening RMDBet Telegram kanalim. Telegram qidiruv tizimiga RMDBet so'zini kiriting va Telegramga obuna bo'lib 5 million so'm bonus pulini qo'lga kiriting.